Assalomu alaykum. BBC saralabxalaridan tashkil topgan navbatdagi dunyo dasturimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzularimiz: Oyda ishlatish uchun kashf etilgan g'ishtlardan qurilayotgan maktab. Senegalda bolalar yaqinda aynan shu kabi maktabda o'qiy boshlaydilar. Ko'pga kelgan to'y. Covid kimgadir o'ta xavfli, boshqa biri uchun yengil va kimdir uchun uzoq muddatli kasallik ekanligi haqida. Shuningdek, ekstremal turizm havaskorlari uchun jar yoqasidagi osma to'shakda hordiq. G'arbdagi libos shirkatlari uchun kiyim tikuvchi hindistonlik qashshoq ayollarning ish sharoitlari abgor ekanligi avvaldan ma'lum. BBC yaqinda mashhur Ralph Lauren brendi uchun mahsulot yetkazib berayotgan ayollar ahvolini o'rgandi. Shirkat bunga javoban tekshiruv o'tkazishini bildirdi. BBC tekshiruvi ayollarni uzoq soatlar mobaynida ishlashga majburlaganlari va hatto hojatxonaga borishga ruxsat berilmaganini aniqlagandan so'ng, Britaniyaning Tesco, Sainsbury's, Mark & Spencer supermarketlari ish sharoitlarini qayta ko'rib chiqayotganliklarini aytishdi. Rajini Vaidyanathan xabar qiladi. Moda dunyosida bu ayollar islanmaydi. Ammo liboslarimizni aynan shu ayollar tikishadi. Ular hashamatli moda ko'rgazmalaridan olisda qashshoqlikda kun kechirishadi. Maoshlari oila boqishga zo'rg'a yetadi. Lekin dunyoning eng mashhur brandlari mahsulotlari shu ayollar qo'llaridan chiqadi. Ralph Lauren liboslari arzon emas. Ammo biz suhbatlashgan ayollar uchun bu mahsulotlar yanada qimmatga tushmoqda. Hindiston shimolidagi korxonada ishlovchi ayollar kuniga $3 haq oladilar. Ammo ular tikkan liboslar $100 sotiladi. Ayollarning aytishlaricha, ular buyurtmalarni yetkazib berish uchun soatlab ortiqcha ishlashga majburlanadi. Hatto korxonada yerda uxlashlariga to'g'ri keladi. Kechgacha ishlashni talab qilishadi. Kechqurun borib bolalarimni boqolmayman ham. Bizga quldek munosabatda bo'lmasliklari kerak. Bizni hurmat qilishlari lozim. To'xtovsiz ishlashga majburmiz. Ba'zida tunda ham ishlaymiz. Soat 3 da uyquga ketib, 5 da turib yana kun bo'yi ishlaymiz. Boshliqlarimizning bu holat bilan ishlari yo'q. Mahsulot chiqarilsa bo'ldi. Ralph Lauren o'z bayonotida ushbu da'volardan xavotirda ekanini aytdi. Biz ta'minotchilarimizdan xavfsiz, sog'lik va axloq me'yorlariga mos ish sharoitini yaratish yo'lida qat'iy choralar ko'rishlarini talab qilamiz. Va biz tez-tez bu korxonalarda tekshiruvlar o'tkazamiz, deyiladi bayonotda. Tilga olingan korxona esa ayblovlarni rad etdi. Biz Hindistondagi boshqa bir korxona ayollari bilan ham gaplashdik. Ular Britaniyaning Tesco, Marks & Spencer va Sainsbury's kabi supermarketlari uchun mahsulot ishlab chiqarishadi. Qishloqlardan turib bizga gapirgan ayollar ish sharoitlari o'ta abgorligini aytishdi. Britaniyadagilar uchun esa bunday ish sharoitlarini tasavvur qilish ham mushkul. Suv ichgani yoki hojatxonaga borish uchun ham bizga vaqt berilmaydi. Tushlik ovqatimizni zo'r bazo'r yegani imkon bor faqat. Ish miqyosini ko'paytirdilar. Uni tugatish uchun kechgacha qolishimiz kerak. Aks holda bizga baqirib, bo'shatib yuborish bilan po'pisa qiladilar. Yuqoridagi 3 supermarket o'z bayonotlarida bu kabi iddaolardan dahshatga tushganini bildirishdi. Biz hamkorligimizni davom ettirish uchun ta'minotchilarimizdan qator choralarni amalga oshirishlarini talab qilib kelganmiz, deyiladi. Tesco ham ta'minotchilardan haddan ziyod uzoq ishlashni man qilish va shikoyatlarni ko'rib chiqish tizimini mustahkamlash, ishchilarga mehnat qilgan soatlariga yarasha maosh to'lashni talab qiladi. Marks & Spencer esa qat'iy choralar rejasi ishlab chiqilgani va ularga rioya qilinayotganiga ishonch hosil qilish uchun avvaldan e'lon etilmagan tekshiruvlar o'tkaziladi, degan bayonot berdi. Yil boshida Britaniyadagi Boho shirkati uchun mahsulot tayyorlovchi korxonalardagi ishchilarga munosabat shov-shuvga sabab bo'ldi. Ammo faollarga ko'ra, Osiyodagi korxonalarda muammo ko'lami juda katta.
Jahon bo'ylab biz uchun tikayotganlarni zug'um bilan ishlatish muttasil ro'y berib keladi. Ammo oddiy xaridorlarning bu ishchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalari yo'q. Shuning uchun shirkatlar ta'minotchi korxonalardagi ahvoldan xabardor bo'lish mas'uliyatiga ega bo'lishlari kerak. Ishchilarga adolatli munosabat ko'rsatish va zug'um o'tkazmasligi uchun. Xaridorlar arzon kiyim bosh. Shirkatlar esa ko'proq foyda ketidan qo'shar ekan, chevar ayollarni eksploatatsiya qilish nihoya topmaydigan ko'rinadi. Atrof muhitni himoya qilish insoniyat uchun juda dolzarb masala. Chunki yer kurrasida hayot kelajakda bo'ladimi yo'q, aynan shu omilga bog'liq. Shuning uchun livanlik me'mor ayol Senegalda o'zgacha usulda maktab qura boshlagan. Bu qurilishda ishlatilayotgan g'ishtlar alohida e'tiborga loyiq. Aslida ularni oyda foydalanish uchun ishlab chiqishgan ekan. Bu yil oxirida juda ajabtovur maktab tiklanmoqda. Bino qurilishi hali to'liq bitmagan, biroq u yerda allaqachon 130 nafar bola o'qimoqda. Ayni maktab me'mor Laylo Mero va uning keling maktab quraylik xayriya tashkiloti loyihasidir. Men me'mor sifatida qiyin pallalarni boshimdan o'tkazayotgandim. Keyin ko'ngilli bo'lib ish boshladim. Qarasam, me'morlik kasbimni ishga solib, yaxshi o'zgarishlar qilishim mumkin. Ota-onam Senegalda tug'ilib o'sishgan. Men ham bolaligimning bir qismini shu mamlakatda o'tkazganman. Xullas, ota-onam o'sgan yurt uchun nimadir qilgim keldi. Senegal aholisining yarmidan sal ko'prog'i savodli. Ko'p joylarda o'quvchilar maktabga qatnash uchun bir necha chaqirim yo'l bosishlari kerak. Bolalarimiz olisdagi maktabga borish uchun juda uzoq yo'l yurishadi. Ba'zi sinflarni kunora qilishga majbur bo'lgandik. Endi farzandlarimiz dushanbadan jumagacha yangi binoda o'qiy olishadi. Bu usulda maktab qurish juda arzonga tushadi. Mahalliy tuproq qoplarga solinadi va juda kam miqdorda sement qo'shilib, ulkan qop g'ishlar yasaladi. Ayni qop g'ishlar aslida oyda boshpana qurish uchun kashf etilgan. Chunki qoplarni olib yurish va o'sha joyda to'ldirish oson. Bu inshootlar shuningdek Senegal kabi iqlimi issiq joylarga mos. Chunki qalin tuproq devor jaziramada issiqni qaytarsa, tunda sovuq havoni so'rib oladi. Ya'ni yozda salqin, qishda issiq. Men 2012 yili nafaqaga chiqqanman, lekin endi o'qituvchilarni chaqirishmoqda va men ham maktabga qaytdim. Yangi maktabning foydasi hali katta bo'ladi. Ammo hozirgi 6 ta sinfxona yetarli emas. Men mamlakat bo'ylab bir necha joyda o'qituvchilik qilganman. Senegalda yana ko'p maktablar qurish kerak. Hozircha Senegalda 4 ta bu kabi maktab qurilishiga ruxsat berildi. Laylo esa mazkur usulda barpo etilgan ilm dargohlari ko'payadi degan umidda. Me'mor kelajakda dunyoning boshqa mamlakatlarida ham maktablar qurmoqchi. Ushbu inshootlar nafaqat kam chiqim va qulay, balki tabiatga ham zarar yetkazmaydi. Koronavirus haqida o'tgan deyarli 1 yil ichida biz ko'p narsani bilib oldik. Ana shu jihatlardan biri COVID-ni yuqtirgan ayrim odamlar uzoq muddat, masalan, hatto 6 oyga qadar kasallik alomatlaridan qutila olishmayotgani. Mutaxassislar bu kabi insonlarga maxsus yordam tizimi tashkil qilinishi kerakligini aytishmoqda. Bristol bilim yurti o'qituvchisi Jo Haus hech qachon koronavirus testidan o'tmagan. Shifoxonaga yotishga ham ehtiyoj sezmagan. Lekin kasallikka chalingandan mana 6 oy o'tib, hanuz ishlamaydi. Tez-tez nafasim siqiladi. Hamisha o'zimni holdan to'ygan his qilaman. Diqqatimni jamlay olmayman. Xotiram yomonlashgan. Taom yutishga qiynalaman. Yuragim tez uradi. Bo'g'inlarim og'riydi. Hozirda tadqiqotchilar shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotib chiqqan yoki kasalligi test orqali tasdiqlanmagan va yo o'rtacha o'tgan bemorlarda uchraydigan uzoq muddatli asoratlarni o'rganmoqdalar. O'rganishlardan ma'lum bo'lishicha, virus keng miqyosda inson miyasi, oshqozoni, nafas olish qobiliyati, yurak faoliyati va hatto terisiga ta'sir ko'rsatadi.
Shuningdek, bu alomatlar ba'zida yo'qolib, ba'zida qayta qo'zg'ab turadi. Yana bir muhim tomoni, uzoq muddatli COVID asosan 4 turda kechishi mumkin. Reanimatsiyada qo'llanilgan usullar zarari, qattiq holdan toyish va COVID umumiy alomatlarining uzoq muddat davom etishi. Biz bu kabi alomatlarga ega odamlar haqida batafsil ma'lumot yig'moqdamiz. Bu bizga muammo tabiatini tushunish va o'rganishga yordam beradi. Insonlar haqiqatan ham kasallikning bu to'rt turdagi alomatlarni boshdan kechirmoqdalarmi va bu farqli alomatlarni qanday davolash kerakligini ishlab chiqishga yordam beradi. Lesli Maknever ham COVID-ga chalinganidan 7 oy o'tsa-da hanuz o'zini holsiz his qiladi. U uzoq muddatli COVID-ni boshdan kechirganlarni qo'llash tashkilotida ishlaydi. Tashkilotga 5000 inson a'zo. Unga ko'ra, virus insonlarga ham ruhiy va ham jismoniy zarar yetkazadi. Taxmin qilinishicha, hozirda Angliyaning o'zida uzoq muddatli COVID-ni minglab odamlar boshdan kechirmoqdalar. Angliya sog'liqni saqlash tizimi rahbari ularga yordam berish uchun maxsus tibbiyot markazlariga 13 million dollar ajratilishini aytgan. COVID-19 hayotimizda yana bir narsani o'zgartirdi. Chegaralar yopilib, uchoqlar uchmay, biz xorij davlatlariga sayohatlarga chiqmay qo'ydik. Aksar davlatlarda odamlar ichki turizmga ko'proq e'tibor qarata boshlashdi. Bu kabi sayyohlikning yangi turlari ham o'ylab chiqildi. Masalan, jar yoqasi turizmi yoki qoya yonbag'riga tikilgan chodirlarda hordiq chiqarish. Bu kabi ekstremal turizmga siz qanday qaraysiz? BBC muxbiri Tim Maffett bir xulosaga kelishdan avval uni o'zi sinab ko'rishga qaror qildi. Mana shu jar yoqasida dam olgan bo'larmidingiz? Eddie, good to see. Hi Tim. Dorsetda Eddie Young ajabtovur sayyohlik xizmatini yo'lga qo'ygan. Hammasi tik qoyalar va ulkan jarlik tufayli. Jarlikda qanday dam olish mumkin? Jar yoqasiga kelasiz, ammo xavfsizlik jihozlari bo'lishi shart. Keyin pastga tushasiz. Kechqurun osma chodirda maza qilib dam olasiz. Miriqib uxlaysiz. Hamma uyda o'tiraverib siqilib ketdi. Tashqariga chiqqisi keladi. Pandemiya sayyohlik sohasini butkul o'zgartirdi. Yoz bo'yi Britaniya plajlari tiqilinch edi. Chunki ko'pchilik chet elga sayohat qila olmadi. Biroq odamlar dengiz bo'yiga faqat bir kunga chiqib kelishardi. Ya'ni mehmonxonalar bundan foyda ko'rishmagan. Visit Britain's latest forecast. Britaniyada ichki turizm daromadi qariyb yarmiga qisqarishi kutilmoqda. Bu iqtisod uchun 60 milliard dollarga yaqin yo'qotish degani. Hozir qonun-qoidalar tez-tez o'zgarmoqda. Shu bois ayrim sayohat markazlari kasod bo'lmasligi uchun yangicha dam olish yo'llarini izlashyapti. Bu juda g'alati. Qanday his qilyapsiz? Oldin ham kempingga borganman, lekin bunaqasini ko'rmagandim. Tog'larga chiqib yurgan bo'lmasangiz, bunday dam olish haqiqiy yangilik. Bu kecha endi mana shu yerda uxlayman. Hojatga qanday boraman? Pastdagi anavi qovursimon idishni ko'ryapsizmi? Zarurat bo'lganda ehtiyotkorlik bilan muvozanatni saqlagan holda yelim xaltaga bo'shinasiz. So'ng xaltani zich yopiladigan shu idishga solasiz. Biz qiladigan ish tabiatga ta'sir qiladi. Ko'p tijoratlar kasod bo'lmaslik uchun kurashmoqdalar. O'ziga xos yo'llar izlashyapti. Buna qadam olish esa haqiqatan aql bovar qilmas. Right then, time to get into my sleeping bag. Yaxshi. Endi qop ko'rpamga kiraman. Boshqa hech joyda ijtimoiy masofaga bu qadar rioya etgan holda dam ola olmasangiz kerak. BBC dunyosida bu galga ana shular. Bu dastur va undagi lavhalarni barcha ijtimoiy tarmoqlarda BBC o'zbek sahifalarida tomosha qilishingiz mumkin. Kelgusi safar BBC dunyosida uchrashguncha.